Assalomu alaykum, fermer va dehqon akalar. Ko'pchilikni talab va istaklariga binoan Vitagarmon super preparatimizni foydali taraflarini aytib o'tmoqchiman. Hop, Vitagarmon super preparatimiz tarkibi bor va kaliydan iborat bo'lib, bundan tashqari organik moddalar bo'ladi tarkibida. Bu preparat bog'dorchilik hamda issiqxonalarda juda ham foydali ishlaydi. Bu preparatimizni asosiy foydalari mevani kalibrasini kattalashtiradi, kaliy yetishmovchiligini oldini oladi hamda to'yintiradi kaliy bilan. Bundan tashqari borni ta'siri ostida mevalar shakli bir xilda bo'ladi hamda hajmi kattalashadi. Вес bosishi judayam foydali bo'ladi. Qo'shimcha yana ma'lumotlar olish uchun pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin yo bo'lmasa 20 004 73 78 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.